Qo'shing, amaki, qo'shing. Mol nima sotyapsiz o'zi? Mana bu uchta molni qishga kiyintirishim kerak. Baraka unda. Ha, baraka. Onam, keyin, давай, bozorga ketdik. Ya, onam mening, onam. Qayerga? Guliston, Saxovat. Nechi kishilar? Bir kishiga pul beraman, bolalarim oldimda o'tiradi. Yo yiba. Ye, uyat emasmi, amaki, uyat emasmi? Yoshingizni qarang, nima qilyapsiz? Nima deyapsan? Скорость qidiryapman. Yo. Ha, скорость mi? Скорость. Bu enangning uyi emas, aytib qo'yayin, ko'rgan narsangga jovushma, ko'zingni o'yib olaman. Mana shu qiz tug'adi, javob. Ya, sen qaydan bilasan? Ha, kalta kiyim olgan shamol edi-ku. Hey, asta, asta, hey, hazır aytdim, sharmandalarim, bunlar senlar. Bunga qanday chiqadi endi, ya? Aya, bunga duosini o'qib chiqish kerak. Qarang. Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Ha, beparasatlar bunga oyoqni cheshib chiqardi qo'y. Tavba qildim, Tavba qildim, tavba qildim, tavba Voy. qildim. Aya, sekin tavba qiling. Tavba qildim. Voy, qoch, qoch. Bu narsalar tekinmi deyman, hech kim pulni so'ramayapti. Hech kim pul so'ramayapti, bosib yevroga. Voy, otangni uyim, a? Bu korzinka, bu kassasi bor. Aya maniki qistab ketdi. Qisib tur. Qizim, shularni hisoblab yuboring. 10 ta shokolad yebdilar. Manikidan hisoblang, bitta olma yedim. Ana bitta olma yedim, bitta olma yedim, честный man. Aya, bu katta-ku. Ha, hech nima qilmaydi. Зато 3-4 yil kiyasan. Men senga boshqa kurtka olib bermayman, bachcha. Aya maniki qistab ketdi. Qisib tur. Ayajon, Ha, jannat onalar oyog'i ostida deyishadi. Nima demoqchisan? Bitta oyoqchamga tuflicha olib bering. Tirjihon. Man nima qilay, qisib turaveraymi? Qisib tur dedim men senga. A, bor 500 so'm turadi konetda, bor. Asta, asta. Asta. Asta, asta, asta. Ayajon, bu saxovat deganlar katta joy buni. Ha, детский площадка lari ham bor. Mani ham farzandlarim bo'larmikan, ularni aylantirish nasib qilarmikan a? Ey, nimaga namiya qilyapsan? Uylantirish vaqti kelmadimi, ayajon? Ha, uylantirish. Ha, qistadimi? Yo'q. Bo'ldi, qo'yib yubordim. Ey, men o'lay sharmanda, boristoningni olmasdir, ey. Dadasi, biz keldik, mana sizga kalish oldim. Shuncha molni man boqdim, bitta kalish olib keldingmi, ha? Ay, yo'q, sizga yarim kilo cho'yanchi nos bilan bir pachka lezva oldik. Birga ishlatamiz, dada. Sani mo'yloving yo'q-ku. Lezvada faqat mo'ylov olinmaydi-ku, dada.